Tasavvur qiling. Qizil yurak smayligini siz kimgadir jo'natdingiz va bu qilgan ishingiz uchun sizni 2 yilga qamab qo'yishdi. Hech o'ylab ko'rganmiz, dunyoda qaysi smayliklardan odamlar ko'proq foydalanishadi? O'zbekistonliklarcha. Smayliklar so'zlardan foydalanmagan holda his-tuyg'ularni ifoda etishning eng oson usuli. Hozir kunga kelib, smayliklarning 3663 ta turi mavjud. Albatta, bularning qaysi biridir boshqalarga nisbatan ko'proq ishlatiladi. Shu sababli ham Crossword Solver xizmati dunyodagi qaysi smayliklar eng ko'p foydalanilishi haqida tadqiqotlar o'tkazdi. Buning uchun tadqiqotchilar 9 milliondan ortiq geotegli tweetlarni tahlil qilib, uni infografika usulida taqdim etishdi. Crossword Solver tadqiqotlariga ko'ra, dunyodagi eng ko'p foydalanilayotgan smayliklardan biri bu yig'lab kulayotgan yuz smayligi hisoblanadi va bu smaylik 75 ta mamlakatda eng ko'p tarqalgan va eng ko'p foydalanilayotgan smaylik deb topilgan. İkinci o'rinda esa bosh barmoq, ya'ni ki like smayligi, uchinchi o'rinda esa qizil yurak smayligi egallagan. O'tkazilgan tahlillar shuni ko'rsatadiki, Markaziy Osiyo va Yaqin Sharqdagi O'zbekiston, Qirg'iziston, Eron, Ozarbayjon, Iroq, Turkiya va Yaman mamlakatlarida yashovchilar yig'lab kulayotgan yuz smayligidan keng foydalanishadi. Afg'oniston, Birlashgan Arab Amirligi, Ummon, Iordaniya, Isroil, Lissabon, Suriya mamlakatlarida yashovchilar qizil yurak smayliklarini ko'p ishlatishar ekan. Shuningdek, Turkmaniston, Tojikiston va Qatarliklar o'z bayroqlari smayliklardan foydalanishsa, Qozog'istonda pushti yurak, Kuvaytda esa qaday smayligi eng mashhur smaylik hisoblanadi. Saudiya Arabistonida biror kimga qizil yurak smayligini jo'natish bezorlik hisoblanar ekan va bu jinoyatchi, ya'ni shu ishni qilgan inson 100 ming Saudiya riyolda yoxud 26 dollar miqdorida jarimaga tortilishi yo bo'lmasa 2 yilga qamoq jazosini o'tashi mumkin ekan. Shu sababli ham Saudiya Arabistonida oq yurak smayligi eng ko'p tarqalgan va eng ko'p ishlatiladigan smaylik hisoblanadi. Yaponlar yorqin uchqunlardan, laosliklar esa yurakchali yuz smayligidan foydalanish bilan boshqa mamlakatlardan ajralib turishadi. Xitoyda qarsak chalish sevishni anglatsa, bosh barmoqni ko'tarish o'nalarda xafagarchilikni bildiradi. Lekin bu smayliklar orasida kulib turgan yuz va qizil yurak smayligi boshqa smayliklardan ko'ra dunyo bo'ylab eng ko'p tarqalgan smaylik hisoblanadi. Xo'sh, siz eng ko'p qaysi smayliklardan o'z muloqotlaringizda foydalanasiz? Izohlarda bu haqida yozib qoldiring.